Biron bir dunyoviy da'vo yo'q menda. Sizni Alloh uchun suydim, ey ustoz. Menga ta'sir qildi jami so'zingiz. Demak, jami so'zga sobit o'zingiz. Ko'rmagan bo'lsamdi bir bor yuzingiz. Sizni Alloh uchun suydim, ey ustoz. Hayratda qotdim men, zulmat surindi. Zimiston kechada bir nur ko'rindi. Menga xitob bo'ldi: "Do'stim, yur endi." Sizni Alloh uchun suydim, ey ustoz. Amal maydonida g'arib emassiz. Sho'rlik ahvolimni aslo sevmassiz. Ehtimol siz meni shogird demassiz. Sizni Alloh uchun suydim, ey ustoz. Zayd ibn Sobitdek qalb endi to'xtir. Mo'minning nigohi kofirga o'qtir. O'rtada boshqa bir robita yo'qdir. Sizni Alloh uchun suydim, ey ustoz. Odamlar bir-birini mansab deb quchsa yoki mol davlat deb parqushday uchsa, jamiki muhabbat izidan ko'chsa, sizni Alloh uchun suydim, ey ustoz. Yovlaringizga goh yig'lab kularman. Alarning oxirin taxmin qilarman. Yusuf payg'ambarning sabrin tilarman. Sizni Alloh uchun suydim, ey ustoz. Duoda qo'limiz Xudoyo tengsiz. Jannat deb atasin maskanlaringiz. Bizga ham dushmandir dushmanlaringiz. Sizni Alloh uchun suydim, ey ustoz. Yulinib olingach haq oramizdan, duodan boshqa bir yordam yo'q bizdan. Asli o'rganganman shuni ham sizdan. Sizni Alloh uchun suydim, ey ustoz.